da harakatlanayotgan avtomobillarga nazar tashlasangiz, ularning aksariyatini GM O'zbekiston mashinalari tashkil etadi. Negaki, xorijdan mashina xarid qilishda bojxona boji stavkalari baland, xarajat 2-3 barobar ko'p. Prezident bu og'riqli mavzuni ham e'tibordan chetda qoldirmadi. Bozorda taklifni oshirib, xalqimizga tanlash imkoniyatini yaratish maqsadida import avtomobillari uchun bojxona boji stavkalarini 2 barobarga pasaytirish bo'yicha hukumatga topshiriq berildi. Baribir sekin-sekin bu bojxona to'lovlari 0 bo'lish kerak. Raqobat bo'lishi kerak. Arzon, sifatli. Shavkat Mirziyoyev mashinasozlik tarmog'ini sanoat klasteri usulida rivojlantirish lozimligini ta'kidladi. Bu tizim injiniering, butlovchi qismlar, tayyor mahsulot, savdo va servis zanjirini qamrab oladi. Hafta davomida yig'ilish tafsilotlari ijtimoiy tarmoqlarda qizg'in muhokama qilindi. Fikrlar xilma-xil va shunday bo'lishi tabiiy. Nima bo'lganda ham majoziy aytganda g'isht anchayin qotib qolgan qolipdan ko'chdi. Endi bu g'ishtlarni to'g'ri va aniq terish kerak xolos. Harakat qilsak bo'lar ekanmi? Bir oddiy shifokor, oddiy mehnatkash, oddiy fuqaromiz qancha mehnat, mashaqqat qilib yiqqan pulini kechirasiz, bir yilga u avtopromga aynalish bo'yicha berib qo'yishimiz bu adolatdan emas-ku? Adolatdan emas. Mana shu savollarni men bugun qo'yib, yechimini topdik. Endi buni halol pokiza bajarish o'zingizning qo'lingizda.